Fotoelektr stansiya bu nafaqat quyosh nurlarini energiyaga aylantirish degan, balki bu jarayon yangi ish o'rinlarini yaratishi bilan ham katta ahamiyatga ega. Bir 6-7 oy oldin shu yerda o'tganimda 4-5 ta texnika turibdi-da. Tushib so'radim, men o'yladimki, berdan bir gazmi, neftmi chiqqan bo'lsa kerak deb o'yladim. Tushib salomatlik qilib ulardan so'radimki, bu yerga nima bo'ladi, nima qilyapsizlar deganga ular aytdiki, mana shu yerga katta bir maydonga mana shu fotoelektr stansiyasi quramiz dedi. Men endi 1-2 yilga davom etadi deb o'ylasam, shu men aytayotgan gapga hali 6-7 oy bo'lgani yo'q bu ishga. Shunday katta maydonni o'rab olib, ham bir chiroyli ko'rinish bo'ldi. Ham sanoatimizni rivojlantirishga ham qo'ygan ulkan bir inshoot bo'ldi-da. Bundan shu hudud xalqi mana Hazora deb ataladi, bu yerga 4 ta mahalla joylashgan. Bular shunaqangi xursand bo'ldiki, shu bilan bir qatorda ana shu yerga 6-7 oy ish bo'lgan bo'lsa, qishlog'imizda bir 300-400 yigit qizlari kelib mehnat qilib rizqi nasibasini ham topdi, oylik ham ishladi. Birovga ko'z-ko'z qilish emas, maqtanish uchun emas, o'zimiz uchun qilyapmiz. O'zimizni xalqimiz uchun. O'zimizni tajribamizdan kelib, o'zimizni muammomizdan kelib, o'zimizni yoshlarimizni o'ylab qilyapman. Hamma narsa. Prezident maxsus dastakni harakatga keltirib, fotoelektr stansiyasi faoliyatiga start berdi. Bu esa tom ma'noda O'zbekiston energetikasida yangi davr boshlanganidan darak.